Hello dear students, are you ready to start? So welcome to our next lesson and today our topic is are you for or against? Assalamu alaikum, qadrli o'quvchilar. Darsimizni boshlashga tayyorsiz degan umiddaman. Va bugun biz sizning biror narsaga qarshi yoki qarshi emasligingizni qanday ifodalashni o'rganamiz. Let's get started. First of all, let's learn some vocabulary to express that you are for something or against something. Ya'ni keling bugun avvalambor biror narsaga qarshiman yoki qarshi emasman degan so'zlarni o'rganamiz. Birinchi frazamiz bu be for something. Be fe'lini siz olmoshga moslab tuslashingiz mumkin. Ya'ni agar siz menga nisbatan aytmoqchi bo'lsangiz, I am deb aytishingiz mumkin. Shunda be for something bu biror narsaga qarshi bo'lmaslik, ya'ni biror narsaga qo'shilish. Masalan, I'm for online learning deb gap tussak, men onlayn o'rganishga qarshi emasman, ya'ni bu narsaga qo'shilaman degan ma'noda bo'ladi. Ikkinchi frazamiz bu be against something. Bunisi endi bu birinchi frazamizning antonimi, ya'ni qarshi bo'lmoq degan ma'noda ishlatishimiz mumkin. Agar siz I am against online learning desangiz, men online o'rganishga qarshiman degan bo'lasiz. Bu ikki fraza biror narsaning advantages yoki disadvantages, ya'ni yaxshi tomonlari va yomon tomonlarini ifodalash uchun ishlatilishi mumkin. Shunda advantages bu plus tomonlari, ya'ni yaxshi tomonlari biror narsani va disadvantages yomon tomonlari yoki minuslari deb aytishimiz mumkin. Qaytarib olamiz. Be for something biror narsaga qarshi bo'lmaslik, be against something biror narsaga qarshi bo'lmoq. Shunda biz be fe'lini olmoshga qarab tuslaymiz. Va advantages bu biror narsani yaxshi tomonlari, disadvantages bu yomon tomonlari. Okay, now. Let's read and think about these questions. So the first one is, why do you think some people don't like ads? Bu savolga diqqat bilan qarang va tarjima qilib ko'raylik. Bunda biz why do you think some people don't like ads deb savol berganmiz. Ya'ni nimaga ba'zi odamlar reklamalarni yomon ko'radi deb o'ylaysiz? Do you think ads have only advantages or there are also some disadvantages? Ya'ni reklamalarning pluslari bormi faqat yoki yomon tomonlari ham bormi? Nima deb o'ylaysiz? So, and second question. Are all ads good? Why and why not? Ya'ni hamma reklamalar ham yaxshimi? Nimaga yaxshi yoki nimaga yomon bo'lishi mumkin? Bu haqida o'ylab ko'ring va hozir ko'proq ma'lumot o'rganish uchun siz bilan birga video tomosha qilamiz. Okay, now, bu haqida o'rganib oldingiz degan umiddaman. So, we know that ads also have some disadvantages because they can have bad influence on people. To'g'rimi? Ya'ni reklamalar odamlarga noto'g'ri effekt ham berishi mumkin, ya'ni noto'g'ri ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shunday emasmi? Okay. Now, we're going to listen to a track about food advertisement. Ya'ni biz sizlar bilan ovqat reklamasi haqidagi trekni eshitamiz. I think you know that food advertisement has a big influence on people. Ya'ni ovqat reklamasi odamlarga juda ham katta ta'sir ko'rsatishini bilasiz degan umiddaman. Let's find out more about that and listen and feel these sentences with the words that you can hear from the track. Ya'ni bu mashq sizning kitobingizda ham berilgan, eshitib qoldirilgan so'zlarni to'ldiring and then we will check. So let's get started. Food advertisements. Many food companies like McDonald's, PepsiCo, Burger King and Pizza Hut are using advertisements mostly for children. Many health reports say that children buy more their food when they watch ads about different types of food products on TV. This TV advertising makes the children eat more than they need. The result shows that 68% of children regularly eat unhealthy food because they watch ads on television. A lot of children in the USA have a bad habit of eating when they see ads for pizzas, burgers, and French fries. There are less advertisements about children education and care than ads about sweet drinks and unhealthy food. This brings health problems and nothing else. So now, let's check. So the first word was many food companies. The next one, Pizza Hut are using advertisements mostly for children. Yes. Next, when they watch ads, right? How about the next one? TV advertising makes the children eat. Yes, more than they need. You're right. The next one, the result shows that 68% of children regularly eat.
What kind of food? Unhealthy food, right. Then the next one, a lot of children in the... Where? Yes, you're right, in the USA, have a bad habit of eating, right? When they see ads for what? What kind of product was there? Yeah, this is pizzas, nice job, then burgers and french fries, right? So there are less advertisements, great. And the last word this brings health problems, nice job. Let's go on. So today we'll learn about letters and also we'll find out what letters should have, so how many parts are there in letters. So first of all, we know that letters can be two types. Yani biz bugun xat yozish haqida o'rganamiz. Menimcha buni boshqa darslarda ham o'rgangansiz. Xatlarning qanday turlari bo'ladi, esingizdami? Do you remember how many types are there or what kind of types are there of letters? So, as we know, letters can be informal. Yes, the ones that you write to your friends, family, relatives, right? Yani norasmiy bo'lishi mumkin. Bunda biz o'zimizning do'stlarimizga yoki oila a'zolarimizga yozgan xatimiz norasmiy xatlar hisoblanadi. And the second type is formal letter, which we usually write to people we don't know. It can be to your colleagues or authority. Yani o'zimizning hamkasblarimizga yoki biz tanimagan odamlarga yozadigan xatlarimiz odatda formal, ya'ni rasmiy xatlar bo'ladi. Bular shikoyat xati bo'lishi mumkin, yoki siz biron joyga ishga joylashmoqchi bo'lsangiz ham ariza ham shu xatlardan hisoblanadi. Now, let's focus on the structure. Kelinglar endi xatlarning strukturasi haqida gaplashamiz. As you know, all writings in English have three parts. Ya'ni ingliz tilida istalgan turdagi yozuv, ya'ni biror narsa yozmoqchi bo'lsangiz, hammasida uchta qismi bo'ladi. Bu har doim introduction, body va conclusion, ya'ni kirish qismi, asosiy qism va xulosa qismi bo'ladi. Xatlarda ham xuddi shunday. Ular uchta qismdan iborat. Birinchi qismimiz bu beginning, ya'ni boshlang'ich qismi. Bunda bizda opening and greeting, ya'ni biz xatni ochamiz va unda greeting bu salomlashish. Ya'ni siz beginningda o'zingizni, kimligingizni albatta yozasiz va greeting, ya'ni salomlashasiz. Va hamda beginningda, boshlanishda albatta adres yoziladi. Bu hamma xatlarda ham emas, ba'zi asosan rasmiy xatlarda siz manzilini yozishingiz kerak. Next part is main body, asosiy qism. Bunda biz reason for writing, arguments or request yozishimiz mumkin. Ya'ni asosiy qismda albatta biz nima uchun yozayotganimizni, ya'ni yozuvimiz yoki xatimizning sababini kiritishimiz kerak. Agar siz shikoyat qilmoqchi bo'lsangiz, siz shikoyatning sababini yozasiz. Yoki siz taklif kiritmoqchi bo'lsangiz, unda taklif yozishingiz mumkin. And the last part is ending, ya'ni chiqish qismi, oxirgi qismi. Bunda biz closing remark bilan yoki name yoki signature bilan tugatishimiz mumkin. Ya'ni siz xatni tugatayotganingizda albatta qadrli yoki hurmat bilan degan so'zlar bilan tugatasiz va o'zingizni, ismingizni va imzoingizni qo'yishingiz kerak bo'ladi. Menimcha o'zbek tilida ham shunday xatlar yoziladi, right? The same is in English. Now, let's have a closer look at the structure. Keling endi xatimizning bir misolini ko'rib chiqamiz va hamma qismlariga e'tibor beramiz. Let's look at the first part. The leader of the Mahalla Committee, Istiqbol 25, Istiqlol Street. So, first we're writing address of the person you are writing to. Ya'ni boshida avval biz xat yozayotgan odamimizning manzilini kiritamiz. Then we usually write the date, ya'ni sana yoziladi, and then greeting, ya'ni salomlashish qismi. Odatda hamma xatlar ingliz tilida dear so'z bilan boshlanadi. Bu qadrli ma'nosida va bu yerda dear leader, qadrli oqsoqol deb xat boshlangan. Let's have a closer look at the body part. Asosiy qismiga keling qaraymiz. We have seen the plan for a new advertising billboard outside the bank in Navbahor Street. Ya'ni bu yerda advertising billboard, esingizda bo'lsa, bu so'zni biz o'rgangan edik. Bu nima edi? Ha, reklama uchun ishlatiladigan ulkan e'lon taxtalari advertising billboards deyiladi. Ya'ni bu yerda senior citizen of the mahalla, ya'ni shu mahallaning faol ishtirokchilardan biri xat yozayapti va unda e'lon taxtasiga qo'yilgan rejani ko'rdik deb xat boshlangan. We are writing to tell you we are against this plan. Biz xatni yozishimizdan maqsadimiz nima ekan? Biz bu against nima edi? Bu rejaga qarshimiz, right? And then we already have some advertising billboards in our mahalla. Endi nimaga qarshi ekanliklarini ifodalashgan, chunki mahallada allaqachon ulkan e'lon taxtalari o'rnatilgan ekan. They advertise things like chocolate, biscuits, drinks, mobile phones, restaurants and cafes.
Yani bu yerde nimaga bu reja yoqmayotganini sababi yoritilgan. Children see the billboards and ask their parents to buy the things. The things are very expensive. Parents cannot buy these things and they feel sorry. Children learn bad habits. Please do not put any new advertising billboards. Bu yerda bu reja nimaga mahallaga ma'qul kelmaganini yoritish uchun ko'proq sabablar keltirilgan va e'tibor bersangiz, oxirgi qismida boshqa taklif kiritilgan. Bu yerda esa aynan iltimos. Please do not put up any new advertising billboards. Ya'ni mahallamizga bizga hech qanday e'lon taxtalari kerak emas, deyishgan. And senior citizens of the mahalla, ya'ni bu xat kim tomonidan yozilgani berilgan. Mana shunday ko'rinishda va shunday struktura bo'yicha ingliz tilida xatlar yoziladi. Now, if you understood the structure and the meaning of this letter, let's answer some questions. So, who is the letter to? Ya'ni bu xat kimga yozilgan? Was it for the senior of the mahalla or what? It was to the leader, right? Leader of the mahalla committee. Ya'ni bu oqsoqolga yozilgan xat edi. Who is the letter from? Who is the letter from? So, who is sending the letter? It was the senior citizen. Great job. What is going to happen? Ya'ni bu mahallada nima sodir bo'layotgan edi? Nima sodir bo'lmoqchi edi? Yes, to put advertising billboard. Great. Next one, why did they write the letter? Ya'ni nimaga mahalla faollari bu xatni yozishga qaror qilishdi? Okay, because they didn't like the plan, right? To say that they are against the plan. Ya'ni bu rejaga qarshi ekanliklarini ifodalash uchun. Great. Is the letter formal or informal? And how do you know? That's a good question. What do you guys think? It's a letter formal or informal? Ya'ni bu rasmiy xatmi yoki norasmiymi? And how do you know? Qayerdan buni bilsak bo'ladi? It's informal, right? No, of course no. It's a formal letter. And how do we know? Because the person they are writing is not their friend. Great. Next one, do the writers know the person they are writing to? How do you know? Xatni yozayotgan faollar kimga yozayotganlarini bilishadimi? Ya'ni bu insonning kimligini bilishadimi? Va biz buni qayerdan bilsak bo'ladi, bilish yoki bilmasliklarini? You're right, they don't know, right? Because they haven't included the name of the person. Ya'ni xatni boshlanganda dear leader deb boshlangan. Xatda ism kiritilmagan. Shuning uchun ham biz bilsak bo'ladi, ism yozilmagan uchun ham xat yozayotgan inson bu odamni ismini bilmaydi. Okay, great. So now, we have a couple of questions and I want you to read these questions and try to understand them and write your options and write your answers on your notebooks. Let's look at the first question. Are you for or against advertisements and why? Ya'ni siz reklamalarga qarshimisiz yoki qarshi emasmisiz? Nimaga yoki nimaga yo'q? The next one, do you support the letter or the senior citizens of the neighborhood? Why and why not? Hozirgi o'qigan xatimizda siz ma'nosini tushundingiz, to'g'rimi? Shunga qarab siz kim tomondasiz hozir? Siz mahalla qo'mitasi tomonidamisiz yoki mahalla faollar tomonidamisiz? Ya'ni siz bu mahallada ulkan e'lonlar taxtasini o'rnatilishiga qo'shilasizmi yoki qo'shilmaysizmi? Shu narsalarni o'zingizni daftaringizga yozib qo'ying. Great, now we can go on. So, for your self-study task, you have two activities. First one, imagine that you are a citizen of your neighborhood and you need to write a letter to a committee expressing your concerns about the problem. Siz ham mahalla faollarining vakili sifatida mahalla oqsoqoliga biron bir muammoni aks ettirgan xat yozishingiz kerak bo'ladi. Unda xuddi biz ko'rib chiqqan strukturani ishlatishingiz kerak, ya'ni xatni boshlaysiz, unda siz yozayotgan insoningizning manzilini va yozayotgan sanani kiritishingiz kerak bo'ladi va siz unda muammoni ko'rib chiqishingiz kerak va o'zingizning taklifingizni yoki iltimosingizni ifodalashingiz kerak bo'ladi. And the next task you need to do is write a text telling your opinion about advertising. Ya'ni siz o'zingizning fikringizni nima haqida? Advertising, ya'ni reklama haqida fikringizni ifodalab tekst yozishingiz kerak. Ya'ni siz reklamaga qarshimisiz yoki qarshi emasmisiz? So that's all for today, guys. Take care. See you soon. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Algebra darsini boshlaymiz. Bugun yangi mavzu yig'indining kvadrati, ayirmaning kvadrati. Lekin yangi mavzuni boshlashdan avval o'tilgan mavzularni takrorlab olamiz.
kvadratga oshiring. Ya'ni 12 ni kvadratga oshirish uchun 12 ni 12 ga ko'paytirib olar edik. Javobimiz 144 bo'ladi. Minus x kvadrat, ya'ni minus x ni kvadratga oshirganimizda minus ni kvadratga oshirganda plus bo'ladi va natijamiz x kvadratga teng bo'ladi. 4 a ning kvadrati. E'tibor bering, 4 a ko'paytmaning kvadrati. Ya'ni bu yerda 2 ta ko'paytuvchini kvadratga oshirishimiz kerak. 4 ni kvadratga oshiramiz va a ni ham kvadratga oshiramiz. Va natijada 16 a kvadrat hosil bo'ladi. 3 n kvadrat m kubni kvadratga oshiring deyilmoqda. Demak, bu yerda 3 ta ko'paytuvchini ko'rib turibmiz. Birinchisi 3, ikkinchisi n kvadrat, uchinchisi m kub. Darajaning xossalariga ko'ra ko'paytuvchilarni kvadratga oshirganimizda har bir ko'paytuvchini shu kvadratga oshirishimiz kerak. Ya'ni 3 ni kvadratga oshiramiz, n kvadratni kvadratga oshiramiz va m kubni ham kvadratga oshiramiz. Bu yerda 9 bo'ladi. Darajani darajaga oshirganimizda yana darajaning xossalariga murojaat qilamiz. Darajani darajaga oshirishda darajalarni ko'paytirib qo'yamiz. Demak, 9 n 4-tinchisi m ning 6-tinchisi hosil bo'ladi. Ifodani o'qing. Ko'rib turibmiz, a plus b kvadrat deb yozilgan. Ya'ni a va b sonlar yig'indisining kvadrati deb o'qiladi. Keyingisi x minus y ning kvadrati. Demak, x va y sonlari ayirmasining kvadrati. A plus b ko'paytirilgan a minus b. A va b sonlar yig'indisining shu sonlar ayirmasiga ko'paytmasi deb o'qiladi. 2 ab, ya'ni 2 ko'paytirilgan a ko'paytirilgan b. Buni a va b sonlarining ko'paytmasining ikkilangani deb o'qiymiz. Ko'paytirishni bajaring. Demak, x plus 6 ni x minus 5 ga ko'paytirishimiz kerak. Ko'rib turibmiz, ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirish kerak. Qoidaga ko'ra, birinchi ko'p xatning birinchi qo'shiluvchisini ikkinchi ko'p xatning har bir xadiga ko'paytiramiz. Ya'ni x ni x ga ko'paytirsak x kvadrat bo'ladi, x ni minus 5 ga ko'paytirganimizda minus 5x bo'ladi. Endi birinchi ko'p xadimizning ikkinchi qo'shiluvchisini, ya'ni 6 ni ham xuddi shu xadlarga ko'paytiramiz. 6 ni x ga ko'paytirsak 6x bo'ladi, 6 ni minus 5 ga ko'paytirganimizda minus 30 bo'ladi. E'tibor bering, minus 5x plus 6x. Bular o'xshash xadlar, o'xshash xadlarni ixchamlab qo'yishimiz kerak. Demak, minus 5x plus 6x plus 1x ga teng va biz 1 ni yozmaymiz, natijada plus x bo'ladi. Va so'nggi natijamiz x kvadrat plus x minus 30 ifodani hosil qilamiz. Bugungi mavzuyimiz yig'indining kvadrati, ayirmaning kvadrati. Birinchi yig'indining kvadratini ko'rib chiqamiz. A plus b ning kvadrati, ya'ni 2 son yig'indisining kvadrati a kvadrat plus 2ab plus b kvadratga teng. Buni qanday hosil qilganimizni ko'rib olamiz. A plus b ning kvadrati biror bir sonni kvadratga oshirganimizda o'sha sonni o'ziga ko'paytirishimiz kerak. Xuddi shunday a plus b ni kvadratida a plus b ni a plus b ga ko'paytirib olamiz. Va ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirish qoidasiga ko'ra a ni a plus b ga ko'paytirib olamiz va b ni ham a plus b ga ko'paytirganimizda mana bu ifoda kelib chiqadi. E'tibor bering, ab ab, ya'ni o'xshash xadlar. Ab ni ab ga qo'shsak 2ab hosil bo'ladi. Demak, a kvadrat plus 2ab plus b kvadratni hosil qildik. Mana shunday qilib ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirish qoidasidan foydalanmasdan qisqagina a plus b ni kvadratga oshirganda birdaniga mana bu formulaga asosan yig'indini kvadratga oshirishimiz mumkin ekan. Qoidasini yozib olamiz. Yig'indining kvadrati, 2 son yig'indisining kvadrati, 1-chi son kvadrati, qo'shuv 1-chi son bilan 2-chi son ko'paytmasining ikkilangani qo'shuv 2-chi son kvadratiga teng. Demak, mana bu 1-chi son, bu 2-chi son.
birinchi son kvadrati qo'shuv ikkalovini bir-biriga ko'paytmasini ikkilangani, ya'ni 2 ga ko'paytirilgani va qo'shuv ikkinchi son kvadrati. Endi xuddi shu formulani qo'llab biror misol ishlab ko'ramiz. X plus 4 ning kvadrat. Demak, birinchi sonimiz x, ikkinchi sonimiz 4. Formulaga asosan birinchi son kvadrat keladi. Demak, birinchi son x kvadrat plus ikkalovini ko'paytmasini ikkilangani, ya'ni x ni 4 ga va yana 2 ga ko'paytiramiz. Mana o'sha ifodamiz. Keyin esa plus 4 ni kvadrati. Mana 4 ni kvadratini yozib oldik. Endi ixchamlab qo'yishimiz kerak. O'rtada 8x bo'ladi. Mana bu esa 4 ning kvadrati esa 16 ga teng. Va natijada x kvadrat plus 8x plus 16 ni hosil qilib olamiz. Endi ayirmaning kvadratini ko'ramiz. A minus b ning kvadrati a kvadrat minus 2ab plus b kvadratga teng ekan. Buni ham a minus b ni a minus b ga ko'paytirib ko'rishimiz mumkin. Mana bunday holatda mana shu ifodani hosil qilib olsa bo'ladi. Demak, biz qisqagina agarda ayirmani kvadratga oshiradigan bo'lsak, mana shu formulaga asoslanib qisqagina birdan javob yozishimiz mumkin ekan. Ayirmaning kvadrati qoidasini yozib olamiz. 2 son ayirmasining kvadrati 1-chi son kvadrati ayiruv 1-chi son bilan 2-chi son ko'paytmasining ikkilangani qo'shuv 2-chi son kvadratiga teng. Misol ko'ramiz. Ya'ni ayirmani kvadratga oshiramiz. Ko'p xat shaklida tasvirlang deyilgan. Bu yerda bizda ko'p xatning kvadrati turibdi. Biz agar uni kvadratga oshiradigan bo'lsak, ko'p xat shakliga keltirgan bo'lamiz. Demak, ayirmaning kvadrati formulasiga asosan, birinchi bizda birinchi sonning kvadrati keladi. Birinchi sonimiz a, ikkinchi sonimiz 3. Demak, a ning kvadrati, keyin minus ikkalasini bir-biriga ko'paytmasini ikkilangani, keyin esa plus ikkinchi sonning kvadrati, ya'ni 3 ning kvadrati. O'rtada 6a bo'ladi, bu yerda 3 ning kvadrati 9 bo'ladi va natijada a kvadrat minus 6a plus 9 ni hosil qilib olamiz. Yaxshilab e'tibor bering, aziz o'quvchilar, mana ikkala formula. Bugungi o'rgangan formulalarimizni yozib olamiz. E'tibor bering. A plus b ning kvadratida ishoralarga e'tibor bering, plus plus. A minus b ning kvadratida birinchi minus keladi, keyin esa plus. Qolgan xatlar bir xil yoziladi. Faqatgina mana shu joydagi ishorasi bilan farq qiladi. Shuni eslab qoling. Endi darsligimizning 365-chi topshirig'ini ishlaymiz. Ikki xatning kvadratini ko'p xat shaklida tasvirlang. Ya'ni mana bu ko'p xatni kvadratga oshirganimizda biz ko'p xat hosil qilamiz. Ikki xatni kvadratga oshirganimizda ko'p xatni hosil qilamiz. Ya'ni yig'indini kvadratga mana bu formulaga asosan oshirib yozishimiz kerak. E'tibor bering, xuddi shu formulamiz o'zginasi, faqatgina a va b larni o'rnida c va d turibdi. Demak, shu formulaga asosan mana bu natijani yozib qo'yishimiz mumkin. Keyingisi 2 plus x ni kvadratga oshirishimiz kerak. Bu yerda birinchi son 2 ga teng, ya'ni a ni o'rnida 2 kelyapti, b ni o'rnida esa x kelyapti. Demak, formulaga asosan birinchi bizda birinchi sonning kvadrati, mana bizda 2 ning kvadrati, keyin plus 2 bu formulaga asosan, mana shu plus 2 bizdagi formulaga asosan 2. Endi mana bu 2 esa birinchi sonimiz bilan ikkinchi sonimizni ko'paytmasidagi 2. Mana birinchi son ikkinchi sonni ko'paytmasa 2 ko'paytirilgan x. Keyin esa qo'shuv ikkinchi sonni ko'paytmas, ya'ni x ni kvadrati. Mana yozib oldik. Endi 2 ning kvadrati 4. Mana bu yerda 2 kare 2 ham 4. Natijada 4 plus 4x plus x kvadratni hosil qilamiz. Y plus 3 ning kvadrati. Bu yerda birinchi sonimiz y, ikkinchi sonimiz 3. Formulaga asosan birinchi sonning kvadrati y kvadrat. Ikkalovini bir-biriga ko'paytirib yana 2 ga ko'paytirsak, 2 ko'paytirilgan y ko'paytirilgan 3 deb yozib olamiz va qo'shuv ikkinchi sonning kvadrati 3 ning kvadrati. Demak, o'rtada bizda 6y bo'ladi, bu esa 9 bo'ladi. Keyingi misolimiz 366-chi misol. M minus 2 ning kvadrati. E'tibor bering, bu yerda ayirma kelyapti. Demak, formulalarimizdan ayirmaning kvadratini tanlab olamiz. Va mana shu formulaga asosan misolimizni ishlaymiz. Birinchi sonimiz m, ikkinchi sonimiz 2.
Demek birinci sonunun kvadratı, keyin ikkalovini ko'paytmasini ikkilangani, plus ikkinchi sonning kvadratı deb yozib oldik. Endi ixchamlab qo'ysak, natijaga erishamiz. Keyingisi 7 minus m ning kvadratı. Birinci sonimiz 7 ekan, ikkinchi sonimiz m. Demek birinci sonning kvadratı, minus 2 ko'paytirilgan 7 ko'paytirilgan m va plus m ning kvadratı. Bu yerda 7 ning kvadratı 49, bu yerda esa 7 kere 2, 14. Natijamiz 49 minus 14 m plus m kvadrat. A plus 1 taksim 3'nin kvadratı. Demek birinci sonumuz a, ikinci sonumuz etibor bering, kasr ko'rinishidagi son ekan. Demek bunda ham xuddi shu formulaga asoslanib ishlaymiz. Bu yerda yig'indining kvadratı berilyapti, demek mana bu formula bilan ishlaymiz. Birinci sonumuzning kvadratı a kvadrat bo'ladi. Keyin ikkalovini bir-biriga ko'paytmasini ikkilanganini yozib olamiz. Keyin esa plus 3dan 1 ning kvadrati. Son kasr son bo'lganligi uchun albatta uni qavs ichiga yozishimiz shart. Endi mana bu yerda o'rtadagi hadimizga e'tibor beramiz. 2 ni 1 taqsim 3 ga ko'paytirganda 2 mahraj bilan qisqarmaganligi uchun 2 ni suratga ko'paytirib qo'yamiz. Shunda 2 taqsim 3 bo'ladi. Bu yerda esa 1 taqsim 3 ni kvadratga oshirganda 1 ni ham 3 ni ham kvadratga oshiramiz va natijada quyidagi ifodani hosil qilamiz. Keyingi misolimiz 367-misol. Q plus 2P ni kvadratga oshirishimiz kerak. Yig'indining kvadratiga asoslanamiz. Demak, birinchi sonning kvadrati Q kvadrat plus 2 ko'paytirilgan q ko'paytirilgan 2p, ya'ni ikkalovini bir-biriga ko'paytmasini ikkilangan. Keyin esa ikkinchi sonning kvadrati keladi. E'tibor bering, ikkinchi sonimizda bitta son yoki bitta harf emas, sonli va harfi ko'paytuvchi turibdi. Ya'ni biz ikkinchi son o'rnida mana shu ikkala ko'paytmani kvadratga oshirishimiz kerak. Shuning uchun ularni qavs ichiga yozib olamiz. Ana endi ixchamlab qo'yishimiz qoldi. 2 ni 2 ga ko'paytirganimizda 4. Demek bu yerda 4 q p hosil bo'ladi. Bu yerda esa 2 p ni kvadratga oshirish degani 2 ni kvadratga oshiramiz va p ni kvadratga oshiramiz degan. Demek hosil bo'ladi q kvadrat plus 4 q p plus 4 p kvadrat. Keyingi misolimizga e'tiboringizni qarating. 6 a minus 4 b kvadrat. E'tibor bering, birinchi sonimizni o'rnida 6 a'ning ko'paytmasi turibdi. İkinci sonumuzun o'rnida 4 b'ning ko'paytmasi turibdi. Demak, a'ni o'rnida biz 6 a'ni yozamiz, b'ni o'rnida biz 4 b'ni yozamiz. Va natijada mana bunday ifodani hosil qilib olamiz. Endi 6 a'ni kvadratga oshirganda 6 ni ham a'ni ham kvadratga oshiramiz. Bu yerda ham 4 b'ni kvadratga oshirganda 4 ni ham b'ni ham kvadratga oshiramiz. Natijani yozib qo'yamiz. 36 a kvadrat minus mana bu 2 ni 6 ga ko'paytirsak 12, 12 ni 4 ga ko'paytirsak 48 ab plus 4 ni kvadrat 16 b kvadrat. 368-misol. 3 a kvadrat plus 1 ni kvadratga oshirishimiz kerak. E'tibor bering, birinchi sonimizni o'rnida 3 a kvadrat turibdi. Daraja shaklidagi bir xatni ko'rib turibmiz. Demak, biz a'ni o'rniga, mana bu a'ni o'rniga, mana bu yerga 3 a kvadratni yozib, uni kvadratga oshirishimiz kerak. Keyin plus 2 formula bo'yicha, keyin a va b ni ko'paytmas. Biz yozamiz 3 a kvadrat ko'paytirilgan 1. Mana bunday ko'rinishdi. Va plus ikkinchi sonimizning kvadrati 1 ning kvadrati. Mana yozib oldik. Endi ixchamlab qo'yamiz. Demak, 3 a kvadratni kvadratga oshirganda 3 ni ham kvadratga oshirishimiz kerak, a kvadratni ham kvadratga oshirishimiz kerak. 9 a ning 4-inchisi hosil bo'ladi. Mana bu yerda darajalarni ko'paytirib qo'yamiz. Bu yerda 2 kara 3 ko'paytirilgan 1 6 bo'ladi. 1 ning kvadrati 1 ga teng. Shuning uchun 1 ni o'zini yozib qo'yamiz. Keyingisi 2x kvadrat plus 3n kvadratni kvadratga oshirishimiz kerak. Demak, bizda a ni o'rnida 2x kvadrat turibdi, b ni o'rnida 3n kvadrat turibdi. Qayerda a ni ko'rsak, o'sha yerga a ni o'rniga 2x kvadratni yozamiz. B ni o'rniga 3n kvadratni yozib olamiz. Natijada mana bunday ifodani hosil qilamiz. Endi 2 ni kvadratga oshiramiz, x kvadratni kvadratga oshiramiz.
Bu yerda ham xuddi shunday 3 ni kvadratga oshiramiz, n kvadratni kvadratga oshiramiz. Bu yerda 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Natijani yozib qo'yamiz. Mana aziz o'quvchilar, bugun sizlar bilan yig'indining kvadrati, ayirmaning kvadrati formulalarini o'rgandik. Bugungi mavzu tushunarli bo'ldimi? Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun vazifalarni yozib oling. Darslikning 112-113 sahifasidagi 365-chi topshiriqning 2-chi, 4-chi, 6-chi misollari, 366-chi topshiriqning ham 2-chi, 4-chi, 6-chi misollari, 367-chi topshiriqning 2-chi, 4-chi misollarini ishlaysiz. Shuning bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Keling, biroz kelajak haqida gaplashamiz va istiqboldagi mehnat resurslarini ko'rib chiqish uchun 2022-yilga nazar solamiz. Ahamiyatli jihati shundaki, bugun biz axborot inqilobi davrida yashamoqdamiz. Demak, dasturlash tillari aksariyat ertangi kun funksiyalari poydevoriga aylandi. Ushbu tashabbus Birlashgan Arab Amirliklari va O'zbekiston hukumatlari o'rtasidagi bemisil hamkorlikning natijasidir. Mazkur tashabbus xalqaro hamkorlar tomonidan bepul onlayn treninglar va sertifikatlar, shuningdek eng iqtidorli talabalar uchun eng ilg'or kurslarda o'qish uchun stipendiyalarni o'z ichiga qamrab oladi. Sizdan saytimizga kirgan holda o'sha yerning o'zida ro'yxatdan o'tish, 4 asosiy kursdan birini tanlash va 2-3 haftalik boshlang'ich kursni, keyinchalik esa sertifikat olish uchun 3 oylik chuqurlashtirilgan kursni o'tash talab qilinadi. Kelajakni yaratish shu yerdan boshlanadi. Orzularingizga bugundan boshlab erishing. Biz O'zbekiston kelajagini kodma-kod bunyod etamiz. Dasturlashni o'rganing va dasturchilarning kelgusi avlodiga qo'shiling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan informatika va axborot texnologiyalari darsida axborotli olam muammolari va internet haqida tanishamiz. Demak, aziz o'quvchilar, yodingizda bo'lsa, biz o'tgan darsimizda quyidagi topshiriqni mustaqil bajarish uchun belgilab olgan edik. Demak, unga ko'ra jadvaldan axborot texnologiyalarini ichki va tashqi omillarini guruhlarga ajratib yozishingiz kerak edi. Aziz o'quvchilar, ushbu topshiriqni juda ham a'lo tarzda bajargansiz deb o'ylayman. Keling, endi uni tekshirib ko'raylik. Demak, bizda quyidagi so'zlar berilgan edi va uni biz ikkita ustunga, ya'ni ichki omillar va tashqi omillarga bo'lib ajratib yozib oldik. Demak, aziz o'quvchilar, yodingizda bormi, ichki omillar, tashqi omillar deb qanday omillarga aytilar edi? Ha, barakalla. Demak, ichki omillar bu axborot texnologiyalarining aynan usullari bo'lsa, tashqi omillar esa axborot texnologiyalarining vositalari edi. Demak, ichki omillarni va tashqi omillarni belgilab oldik. Ana endi keling, bugungi darsga o'taylik. Aziz o'quvchilar, internet haqida tanishishdan avval keling uning tarixiga nazar tashlaylik. Demak, internetning tashkil etilishiga 20-asrning 70-chi yillari boshlarida AQSh mudofa vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan ARPANET aloqa tarmog'i asos bo'lgan. Aziz o'quvchilar, ARPANET tarmog'i yordamida aynan harbiylar orasida maxfiy axborotlarni almashish tashkil etilishi ko'zda tutilgan edi. Lekin ushbu tarmoqning juda ham yaxshi samara berishi ushbu tarmoqning kengayishiga sabab bo'lgan. ARPANET buzilgan aloqa bo'g'inlarini avtomatik ravishda aylanib o'tishga va tarmoqdagi kompyuterlarning ma'lumot almashishiga imkon beruvchi tuzilma hisoblangan. Mana endi aziz o'quvchilar, ARPANET'ning aynan qachon ishga tushirilganligini tanishib o'taylik. 1 martda 1969 yil 29 oktyabrda
ishga tushirilgan ARPANET tarmog'ida oraliq masofa 640 km bo'lgan Los Angeles universiteti bilan Stanford tadqiqot markazi orasida bor yo'g'i 2 minut davomida axborot almashinilgan. Keyinchalik bu tarmoqqa AQShning boshqa universitet, kollej va tashkilotlari ham ulangan. Aziz o'quvchilar, ushbu tasvirga e'tibor beradigan bo'lsak, demak, tasvirda birinchi ulangan 4 ta universitet va tashkilotlar ko'rsatilib o'tilgan. Demak, internetning boshlang'ich nuqtasi, ya'ni ARPANET tarmog'i mana shu 4 ta tadqiqot universitetlarining o'zaro axborot almashishi va ularning yaxshi natijalarga erishishi sababli rivojlanib borgan. Aziz o'quvchilar, 1973-yilda telefon kabeli o'tkazilgandan keyin ARPANET tarmog'iga Yevropaning o'quv yurtlari va tashkilotlari ham ulandi. Shu tariqa bu tarmoq internet tarmog'iga aylandi. Mana endi internet tarmog'ining o'ziga tushuncha berib o'tadigan bo'lsak, ya'ni internet ingliz tilidagi interconnected network iborasining qisqartmasi, ya'ni buning ma'nosi xalqaro kompyuter tarmog'ini bildiradi. Internet dunyo bo'ylab joylashgan va yagona tarmoqqa birlashtirilgan minglab kompyuter tarmoqlarining majmui hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, o'tgan darsda yodingizda bo'lsa, biz xalqaro kompyuter tarmoqlari haqida gaplashgan edik. Demak, internet ushbu tarmog'imizga misol bo'la oladi. Mana endi internetda axborot almashishga to'xtalib o'taylik. Ushbu axborot almashish TCP/IP protokoli yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni internetda axborot almashish standart qoidalar asosida amalga oshiriladi. Internetdagi ma'lumotlarni uzatish qoidalari protokollar deb yuritiladi. Masalan, TCP/IP protokolini misol qilishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ushbu tasvirga e'tibor beradigan bo'lsak, yuborilayotgan yaxlit axborotimiz, ya'ni biz yubormoqchi bo'lgan yaxlit axborotimiz TCP protokoli yordamida axborot paketlariga ajratiladi. Ya'ni ular bo'lak-bo'lak ko'rinishga o'tkaziladi. Mana shundan so'ng ushbu bo'lak axborotlarimiz IP protokoli yordamida, ya'ni IP protokolining vazifasi qabul qiluvchiga yo'lni aniqlashtirib beradi. Ya'ni ushbu yo'l yordamida, aniqlashtirilgan yo'l yordamida axborotimiz bo'lak-bo'lak tarzda axborot qabul qiluvchiga yetkaziladi. Axborot qabul qiluvchi ham xuddi shu protokol yordamida, ya'ni TCP protokoli yordamida barcha paketlar qabul qilinganligi tekshiriladi va yig'iladi. Ya'ni axborot bo'laklarimiz bir majmua sifatida yana yaxlit tarzga keltiriladi va olingan yaxlit axborot kompyuterda, ya'ni qabul qiluvchi kompyuterda hosil bo'ladi. Aziz o'quvchilar, ushbu TCP va IP protokollarning ishlash tarzi sizlarga tushunarli bo'ldimi? Barakalla aziz o'quvchilar, mana endi keling, keyingi tushunchalarga to'xtalib o'taylik. Internet juda ham rivojlangan va bugungi kunda juda ham keng imkoniyatlarni yaratib beruvchi tarmoq hisoblanadi. Uning quyidagi xizmatlari mavjud. Ya'ni elektron pochta bir nechta foydalanuvchilar orasida ma'lumot almashish imkoniyatini beradi. Ya'ni elektron pochta yordamida siz do'stingizga mana endi qo'lda yozib emas, ya'ni elektron pochtada juda ham tez va oson ko'rinishda oddiygina xat yoki matnlarni emas, hattoki tasviriy rasmlarni yoki bo'lmasam video tasvirlarni, fayllar tarzida yuborishingiz mumkin bo'ladi. Aziz o'quvchilar, keyingi xizmatlarimizdan biri bu chat xizmati hisoblanadi. Ya'ni chat ma'lumot almashish imkoniyatini beradi. Real vaqt mobaynida siz axborotlarni almashib borishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi xizmatimiz bu telekonferensiya xizmati hisoblanadi. Telekonferensiya jamoa bilan ma'lumot almashish imkoniyatini beradi. Ya'ni jamoalar bir xonada joylashgan tarzda yoki alohida-alohida boshqa xonalarda o'zaro ma'lumot almashishi ma'lum bir vaqtda, ma'lum bir real vaqtda amalga oshiriladi. Va
axborotlar bir-biri bilan suhbat tarzida yoki o'zining ma'lumotlarini ko'rsatish tarzida amalga oshirib boriladi. Keyingi ko'rinishimiz bu axborotlar izlash tizimlaridan foydalanishdir. Internetning eng samarali imkoniyatlardan biri ham mana shu axborot izlash tizimlari hisoblanadi. Ya'ni bizga kerakli bo'ladigan axborotni biz qidiruv tizimlaridan foydalangan holda o'zimizga kerakli axborotni qidirib topib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana endi navbatdagi xizmatga to'xtaladigan bo'lsak, bu eng rivojlangan xizmatlardan biri 3W xizmati hisoblanadi. Bu 3W, ya'ni World Wide Web, turli ko'rinish va shakldagi axborot manbalarini birlashtirilgan yagona axborot olamidan foydalanish imkoniyatini beruvchi xizmat hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, mana endi keling, mana shu 3W xizmati haqida batafsil tanishib o'tamiz. World Wide Web 1992-1993 yillarda axborot texnologiyasining rivojlanishi sababli tasviriy va tovushli axborotlarni olis masofalardan qisqa vaqtda uzatish imkoniyati yaratilgan va ushbu internet xizmati World Wide Web, ya'ni xalqaro o'rgimchak to'ri deb nomlangan. Aziz o'quvchilar, ushbu xizmat yordamida biz multimediyali axborotlarni ko'rishimiz va ulardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerdagi asosiy tushunchalarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, eng asosiy tushunchalarimizdan biri bu veb sahifa hisoblanadi. Veb sahifada bizning barcha axborotlarimiz joylashtirilgan bo'ladi. Ya'ni 3W da axborot aynan mana shu veb sahifalarda joylashtirilgan bo'ladi. Bu yerda biz nimalarni ko'rishimiz mumkin? Bular matn bo'lishi mumkin. Ushbu axborotlarimiz rasm bo'lishi mumkin. Tovush ko'rinishda berilishi mumkin. Video tasvir ko'rinishida va boshqa ko'rinishdagi axborotlar veb sahifalarda joylashtirilgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Keyingi tushunchalarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu ham eng asosiy tushunchalardan biri bo'lib, ular gipermatn va gipermurojaat deb ataladi. Ya'ni gipermatn veb sahifaning biror qismiga yoki boshqa veb sahifaga bog'liqligini ko'rsatuvchi ilova bo'lib, u so'z yoki rasm bo'lishi mumkin. Demak, aziz o'quvchilar, biz sichqoncha yordamida ma'lum bir so'zga yoki rasmga sichqoncha ko'rsatkichini olib boradigan bo'lsak, ushbu so'z yoki rasm yoki ko'rinish alohida tarzda ajralib turadi va bizning sichqoncha ko'rsatkichimiz ushbu ko'rinishda ifodalanadi. Agarda biz ushbu matnni bosib ko'radigan bo'lsak, gipermurojaat yordamida ushbu so'zga biriktirilgan veb sahifaga yoki ushbu veb sahifaning ma'lum kerakli qismiga o'tib oladi. Demak, ushbu o'tib olishga gipermurojaat deb yuritiladi. Ya'ni gipermatn yordamida veb sahifaning kerakli qismiga yoki boshqa veb sahifaga tez va oson o'tiladi. Bu hol kerakli qism yoki veb sahifaga gipermurojaat deb ataladi. Aziz o'quvchilar, ushbu tushunchalar sizlarga tushunarli bo'ldimi? Daftaringizga belgilab olgan bo'lsangiz, mana endi keyingi tushunchalarimizga o'taylik. Mana endi aziz o'quvchilar, keling keyingi tushunchamizga to'xtalib o'taylik. Bu veb sahifalarimizni bir nuqtada birlashtiruvchi, ya'ni barcha veb sahifalarimiz bir joyda birlashuvchi veb sayt tushunchasi. Veb-sayt tushunchasini biz xuddiki kitobga o'xshatishimiz mumkin bo'ladi. Agar biz veb-saytni kitob deb oladigan bo'lsak, veb-sahifalarimiz mana shu kitobning sahifalariga misol bo'la oladi. Ya'ni biz aytib o'tdikki, gipermatnlar bular yoki matn yoki rasmlar bo'lishi mumkin edi va ularni bosganimizda ularga mos bo'lgan sahifalarga o'tilar edi. Ya'ni bir sahifadan ikkinchisiga gipermurojaatlar yordamida gipermatnni bosib o'tish mumkin bo'lar edi. Bu tarzda bizda bitta veb sahifa emas, demak veb saytimizda bir necha
sahifalar joylashgan bo'ladi. Ushbu sahifalar hammasi birgalikda veb-saytni tashkil etadi. Demak, bitta tashkilot yoki xususiy shaxsga tegishli va mazmuniga ko'ra o'zaro bog'langan bir nechta veb-sahifalar majmui veb-sayt deb yuritiladi. Aziz o'quvchilar, veb-sayt tushunchasi ham sizlarga tushunarlik bo'ldimi? Mana endi keling, keyingi tushunchamizga to'xtalib o'taylik. Biz siz bilan veb-sahifalar va veb-sayt haqida gaplashdik. Xo'sh, mana shu veb-sahifamiz birgalikda veb-saytni tashkil etar ekan, ushbu veb-sahifamizning va veb-saytimizning o'zining manzili mavjudmi? Ha, barakalla. Demak, kompyuter tarmoqlarida ushbu veb-saytlarning o'z manzillari mavjud bo'lishi lozim va bu manzillar bizda veb-serverlarda joylashadi. Veb-serverlarda joylashuvchi ushbu manzillar URL manzillar deb yuritiladi. URL ingliz tilidan olingan bo'lib, zaxiraning takrorlanmas ko'rsatkichi ma'nosini anglatadi. Bizda esa aynan veb-saytlarimizning manzilini ifodalab beradi. Mana endi provider tushunchasiga to'xtalib o'taylik. Demak, mana shu URL adreslarimiz ma'lum bir providerlarda saqlanadi. Ya'ni providerlar ingliz tilidan olingan so'z bo'lib, imkon berish, ta'minlash ma'nosini bildiradi va internetning ba'zi qismlaridan foydalanishga imkon beruvchi va foydalanuvchilarga turli xizmatlarni ko'rsatuvchi firmalar hisoblanadi. Mana endi aziz o'quvchilar, keling, mustahkamlash uchun topshiriqlarni belgilab olaylik. Bizda quyidagi topshiriq berilgan, ya'ni URL manzilini tahlil etib berishimiz kerak. Demak, bizda quyidagi manzil berilgan, e'tibor beradigan bo'lsak va ushbu manzil URL manzilga misol bo'la oladi. Mana endi tahlil etadigan bo'lsak, bizda berilgan birinchi qism, ya'ni HTTPS bu bog'lanish protokoli deb yuritiladi. Aziz o'quvchilar, bizda turli xildagi protokollar bor va internetda bizning hozirgi misolimizda ushbu protokoldan foydalanilgan. Mana endi davom etadigan bo'lsak, keyingi qismimiz, ya'ni e'tibor beradigan bo'lsangiz, ushbu belgilar orasida bizda axborot saqlanayotgan provider, ya'ni serverning nomi keltirilgan. Demak, bundan keyingi tahlilga o'tadigan bo'lsak, keyingi bo'limimizda bizda umumiy files bo'limi berilgan. Ya'ni bu bo'lim axborot saqlanayotgan manzilga yo'lni bildiradi. Ya'ni ushbu serverni ichida joylashgan, ushbu qutida joylashgan bizda fayl timur.doc nomli faylga yo'l ko'rsatilgan. Ya'ni ko'rib o'tadigan bo'lsak, bu oxirgi qismimiz sahifaning yoki saytning faylning nomi bo'lishi mumkin ekan. Aziz o'quvchilar, demak, bizdagi internetda joylashadigan URL manzillarimiz xuddi shu tarzda berilgan bo'ladi va biz ularni birinchi protokolini, qaysi serverda joylashayotgan ekanligini va o'sha serverda joylashgan qutisi, qutining ichida joylashgan aynan fayllari yoki veb-sahifasi yoki veb-saytga yo'lni ko'rib o'tishimiz mumkin bo'lar ekan. Aziz o'quvchilar, ushbu tushuncha ham sizlarga tushunarlik bo'ldimi? Demak, topshiriqni bajarish sizlarga tushunarlik bo'lgan bo'lsa, mana endi keling, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni belgilab olaylik. Demak, darslikning 56-sahifasida berilgan savollarga javob bering va nuqtalar o'rniga o'ng ustundagi kerakli so'zlarni joylashtirib ko'chirishingiz kerak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz sizlarga tushunarlik bo'ldimi? Mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni belgilab oldingizmi? Barakalla. Shuning bilan bugungi informatika va axborot texnologiyalari darsimiz yakuniga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan
kislorod mavzusidagi bilimlarimizni yanada mustahkamlash uchun aynan kislorod mavzusiga oid masala va test topshiriqlarini birgalikda yechib ko'ramiz. Ushbu test topshiriqlari yoki masalalar sizning bilimingizni yanada mustahkamlab, kislorod mavzusidagi ma'lumotlaringizni boyitib olishga yordam beradi deb o'ylayman. Demak, ushbu topshiriqlarni dastlab quyidagi savol bilan boshlaymiz. Birinchi masala, ya'ni masalaga diqqat bilan e'tibor bering. Ushbu masalaning shartini sizga o'qib eshittiraman. Quyidagi reaksiya tenglamalarini tugallang va tegishli koeffitsentlar tanlab, tenglamani tenglang. Ya'ni tenglamani tenglashtirib olishimiz lozim ekan. Dastlab bizga reaksiyadan oldingi mahsulotlar berilgan, undan keyingi mahsulotlarni esa biz topib yozib qo'yishimiz va bu yerdagi moddalarni o'zaro massaning saqlanishlar qonuniga ko'ra reaksiyaga kirishayotgan modda massasi reaksiyadan so'ng hosil bo'lgan modda massasiga teng bo'lishini ta'minlashimiz lozim ekan. Demak, ushbu test topshirig'ini bajarishda nimaga ahamiyat beramiz? Demak, vazifani quyidagicha bajarib olamiz. Bizda bor edi bu yerda propan gaz, ya'ni ushbu gaz kislorod ta'sirida yonganda nima hosil bo'ladi? Propan gazi yonganda dastlab hosil bo'ladi karbonat angidrid hamda suv molekulalari. Ushbu jarayonni men hayotiy misol bilan sizga tushuntirib ketaman. Masalan, mashinani yoqish uchun yoki mashinani yurdirish uchun ba'zi bir yoqilg'ilardan foydalaniladi. Aynan mana shu propan yoqilg'isi ham mashinalar harakatini ta'minlovchi vosita hisoblanadi. Mashinalar gaz yordamida, demak propan gaz ekan, gaz yordamida havodagi kislorod bilan yonadi, ya'ni dvigatellari harakatga tushadi. Natijada undan karbonat angidrid va suv parchalari, ya'ni bug'lari parlanib o'tadi. Shuning uchun ham gaz moddalar yonganda chiqindi bizni ko'zimizga ko'rinmaydi. Nega? Chunki karbonat angidrid ham gaz ko'rinishida, suv ham par ko'rinishida ajralib chiqar ekan. Endi ushbu reaksiyadan hosil bo'lgan mahsulotlarni yozib oldik. Endi tenglashtirib olamiz. Reaksiyadan oldin uglerodlarning soni 3 ta, reaksiyadan keyin esa 1 ta ekan. Demak, biz 3 raqamini karbonat angidridning koeffitsentiga qo'yib olamiz. Endi vodorodlar sonini tenglashtiramiz. Reaksiyadan oldin vodorodlar soni 8 ta, reaksiyadan keyin esa 2 ta. Demak, 8 ni 2 ga bo'lamiz. 4. Vodorodlarning jami soni 8 ta bo'ldi. Endi oxirgi modda bu kislorod hisoblanadi. Reaksiyadan oldin kislorodlarimiz 2 ta edi. Reaksiyadan keyingi kislorodlar soni esa ko'proq ekan. Uni sanab olamiz. 3 ni ko'paytiramiz 2 ga 6. 4 ni qo'shib olamiz 10. Demak 6 ga 4 ni qo'shdik 10. Reaksiyadan oldin esa 2 ta ekan. 10 ni 2 ga bo'lganimizda 5 hosil bo'ladi. Aynan shu usulda biz reaksiyani dastlab davom ettirdik va uning koeffitsentlarini qo'yib oldik. Endi ikkinchi moddaga ahamiyat bering reaksiyamizga. Quyidagi modda yonganda nima hosil bo'ladi? Buning yonishida aynan kislorodning ko'p yoki kamligiga ahamiyat berishimiz lozim. Keling, men sizlarga hozir kislorod kamroq bo'lgan muhitda quyidagi moddamiz yonganda nima hosil bo'ladi? Uni yozib ko'rsatib beraman. Demak, dastlab hosil bo'lar ekan karbonat angidrid va oltin gugurt. Chunki oltin gugurtni yonishi uchun kislorodni miqdori kamroq dedik, ya'ni yetarli emas. Endi reaksiyani tenglashtirib olamiz. Bu yerda uglerod bitta, reaksiyadan keyin ham bitta uglerod bor. Oltin gugurtlar soni 2 ta, reaksiyadan keyin esa bitta. Oltin gugurtning koeffitsentiga 2 qo'yib olaman. Endi oxirgi moddamiz bu kislorod. Kislorod reaksiyadan oldin bitta, reaksiyadan keyin ham bitta kislorod mavjud. Demak, ushbu reaksiya ham reaksiyani davom ettirib oldik, ham tenglashtirib oldik. Ya'ni reaksiya to'g'ri yechimni topdi. Xuddi siz ham shunga o'xshash bo'lgan reaksiyalarni yozib, bilimingizni yanada mustahkamlab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz o'quvchilar, e'tibor bering, endi sizlar bilan test topshiriqlarini yechimini birgalikda ko'rib o'tamiz. Dastlab savolni o'qib eshittiraman. Laboratoriya sharoitida kislorodni quyidagi moddalarning qaysilaridan olish mumkin? Ya'ni biz kislorod mavzusini o'tganimizda kislorodning olinish usullari,
laboratoriyada qanday olinadi yoki sanoatda qanday olinadi. Ushbu usullar bilan sizni tanishtirganman. Endi quyida berilgan moddalardan, ya'ni natriy nitrat, kaliy permanganat, kaliy xlorat va vodorod peroksiddan qanday usullarda vodorod olinadi yoki qanday usullarda kislorod olinadi yoki bular aynan laboratoriya sharoitida olinadigan mahsulotlarmi? Ana shunga e'tibor berishingizni so'rayman. Demak, kislorodning laboratoriya sharoitida olinish usullari bilan sizni yana bir bor tanishtirib o'taman. Dastlab kaliy permanganatni parchalaganimizda temperatura ta'sir ettirib, unda hosil bo'lar ekan kislorod. Aynan shu usulda laboratoriyada toza va sifatli kislorodni olishimiz mumkin ekan. Yoki bo'lmasam, suvni elektroliz qilib, suvni elektroliz qilganimizda ham toza kislorodni olishimiz mumkin ekan. Suvni elektroliz qilib olish jarayoni ham laboratoriya sharoitida, ham sanoatda olinish usuli hisoblanadi. Keyingisi, kislorodning laboratoriya sharoitida olinishini yana bir usuli bu kaliy xloratni parchalab olish. Ya'ni kaliy xlorat parchalanganda ham toza va sof bo'lgan kislorodni olishimiz mumkin ekan. Bunda albatta siz aynan e'tibor beradigan qismi ma'lum bir harorat hamda u yerdagi katalizatorning nima ekanligi. Aynan katalizator reaksiya jarayonini tezlashtirib va kislorodni hosil bo'lish jarayonini ko'paytirib beruvchi mahsulot hisoblanadi. Keyingi reaksiyamizga ham ahamiyat bering, ya'ni natriy nitratni qizdirganimizda natriy nitrat va kislorod ajralib chiqadi. Ushbu jarayonda ham aynan laboratoriya sharoitida kislorod olinar ekan. Ya'ni faqatgina natriy nitrat emas, masalan kaliy nitrat tuzlaridan ham kislorodni ajratib olish mumkin bo'ladi. Shunday ekan, yuqorida berilgan test topshirig'ini inobatga olib, biz barcha, ya'ni vodorod peroksiddan ham laboratoriya sharoitida kislorod olishimiz mumkin, kaliy permanganatdan ham va kaliy xlorat va natriy nitrat tuzlaridan ham kislorodni ajratib olishimiz mumkin degan xulosaga kelamiz va barcha javoblar to'g'ri ekan. Endi ikkinchi test topshirig'imizga ahamiyat bering. Ikkinchi test topshirig'imizda nima aks ettirilgan? Temir kislorodda yonganda qanday birikma hosil bo'ladi? Ya'ni temirni kislorodda yondirganimizda temirni bir necha xil oksidlari mavjud. Ularning qaysi biri hosil bo'lar ekan? Ushbu jarayonni ko'rib o'tamiz. Ya'ni buni masala yechimi sifatida sizlarga ko'rsatib beraman. Demak, temir kislorod ta'sirida yondi. Bilamizki, temir kislorod ta'sirida yonganda temirning qo'sh oksidi hosil bo'ladi. Ya'ni qanday birikmasi? Mana e'tibor bering, qo'sh oksid bu temir 2 oksid va temir 3 oksidning aralashmasi. Ushbu birikmani umumiy holatda biz yozib olamiz. Temir 3O4. Ya'ni hosil bo'ladigan birikma temir qo'sh oksidi ekan. Endi keling bularni reaksiyasini tenglashtirib olamiz. Siz diqqat bilan e'tibor bering, mana bu yerda ko'paytiruv belgisi berilgan. Endi temirlar soni 3ta, kislorodlar soni esa 4ta. Demak, mana koeffitsiyentga 2 qo'yib olamiz. Shunda reaksiyamiz ham teng holatga keladi. Shunda javob beramiz. Temir kislorodda yonganda hosil bo'ladigan birikmasi aynan temir qo'sh oksidi birikmasi hisoblanar ekan. Ushbu test topshirig'ida shu javob to'g'ri deb belgilab qo'yishingiz mumkin. Bu yerda ham bizni olgan bilimlarimizni yanada mustahkamlash uchun ba'zi savollar berilgan. Diqqat bilan e'tibor bering. Ushbu ma'lumotlar oldingi darslarda berilgan ma'lumotlarga tayangan. Ya'ni quyidagi moddalarning qaysilari kislorod bilan reaksiyaga kirishib, faqat qattiq modda hosil qiladi. Endi bu jarayonni men sizga og'zaki tarzda tushuntirib beraman. Siz o'zingiz mustaqil ravishda ushbu tushuntirgan ma'lumotlarimni reaksiya ko'rinishida yozib olishingiz kerak bo'ladi. E'tibor bering. Uglerod yonganda, ya'ni ko'mir yonganda karbonat angidridni hosil qiladi. Demak, uning agregat holati gaz ekan. Keyingi birikmamizning kimyoviy reaksiyasini men oldingi test topshirig'ida yozib ko'rsatdim. Bunda karbonat angidrid hamda
oltin gugurt hosil bo'ldi. Oltin gugurtning agregat holati o'z-o'zidan ma'lumki qattiq birikma. Demak, hozir biz belgilab olar ekanmiz, ya'ni belgilab olamiz, dastlab ikkinchi birikmamiz aynan qattiq moddani hosil qildi. Keyingi moddamiz oltin gugurtning o'zi yonganda qanday modda hosil qiladi? Oltin gugurt yonganda dastlab oltin gugurt 4 oksidni, keyin oltin gugurt 6 oksidni hosil qiladi. Bu gaz. Keyingi moddamiz, ya'ni fosfor. Fosfor yonganda fosfor 5 oksidni hosil qiladi. Fosfor 5 oksidning agregat holati qattiq. Demak, 4-chi javobni ham belgilab olaman. 5-chi variantga ahamiyat bering. Bu yerda metan gazi. Ya'ni metan gaz yonyaptimi? Albatta, siz bilingki, gazlar yonganda undan hosil bo'lgan mahsulot ham gaz bo'ladi, ya'ni karbonat angidrid va suv. Demak, biz metanni qattiq modda hosil qiladi deb ayta olmaymiz. Va oxirgi birikmamiz mis. Mis kamdan-kam hollarda kislorod bilan reaksiyaga kirishadi, ya'ni oddiy sharoitda. Qizdirilganda esa mis 2 oksidni hosil qiladi. Mis 2 oksid o'z-o'zidan qattiq birikma. Demak, biz belgilab olamiz to'g'ri javoblarni. 2, 4, 6. Endi ushbu javoblar variantiga ahamiyat beradigan bo'lsak, bu yerda bizga to'g'ri berilgan javob C ekan. Ya'ni C javobda faqat 4 va 6 ko'rsatilgan. Masalan, ikkinchi javob ko'rsatilmagan. Lekin bu yerdagi ma'lum bir javoblar borligi uchun biz to'g'ri javob deb C ni belgilab oldik. Agarda sizga ushbu ma'lumot tushunarli bo'lgan bo'lsa, mana shu jarayonlarni, ya'ni 6 ta reaksiya tenglamasini o'zingiz mustaqil ravishda bajarib qo'yishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, men kislorod mavzusiga oid bo'lgan ba'zi masalalar hamda test topshiriqlardan namunalar ko'rsatib o'tdim. Siz ham mustaqil ravishda quyidagi topshiriqni albatta bajarib qo'ying. Ya'ni, darslikning 66-sahifasidagi mavzuga oid masala va test topshiriqlari berilgan bo'lim bor. Mana shu yerdagi topshiriqlarni men ishlab ko'rsatmaganlarimni siz bajarib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Shunda bilimimiz yanada mustahkamlashadi va keyingi mavzularni o'rganishimizda bizga zamin yaratadi. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.